She'riyat ixlosmandlariga kamina daromati mo'mitan alangalik salom. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. O'tib ketdi umr bahori, qayta olmayman endi izimga. Ketayapti belning madori, tushayapti ajin yuzimga. Sochlarimni o'zgardi rangi, bo'lib qoldi oppoq qordayin. Boshlanmoqda turfa dard jangi, tinch qo'ymaydi qasdi bordayin. O'tar ekan bilmaysan gashting, yurolmaysan burungi yo'ldan. Borar ekan pasayib shashting, ketar ekan imkoning qo'ldan. Xiralashib borarkan asta, chaqnab turgan ko'zning nuri ham. Qarar ekan odam bir pasda, qolar ekan ortda go'zal dam. Sakraganman asovatdayin, qilganman ko'p sho'xlik beboshlik. To'kilmoqda shashtim tutdayin, bilinmoqda qadri yoshlik. Bugun yozsan, parvo qilmaysan, ko'rinmaydi ko'zingga olam. Qarigaysan, bir kun bilmaysan, qadrlagin yoshliging bolam. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.